assalomu alaykum hurmatli bank krediti foydalanuvchilari mazkur video yo'riqnoma orqali bank krediti tizimidagi tijorat banklarining xodimlarini kiritish tartibini ko'rib chiqamiz dastlab tijorat bankining respublika bo'yicha xodimlarni biriktirish bo'yicha mas'ul shaxs tizimga o'zining shaxsiy elektron kaliti yordamida kiradi tizimga kirgandan so'ng foydalanuvchilar moduliga o'tadi ushbu modulning jadvalida respublika bo'yicha mas'ul shaxsning ma'lumotlarini ko'rishimiz mumkin respublika bo'yicha xodimlarni tizimga biriktirish uchun foydalanuvchilar jadvalining xodimlar soni ustunidagi raqamini ning ustiga bosamiz so'ngra xodimlarni biriktirish bo'yicha jadval ochiladi yangi xodim qo'shish tugmasini bosganimizdan so'ng maxsus forma ochiladi ushbu formada respublika bo'yicha biriktirilayotgan yangi foydalanuvchilarning pasport seriya raqami va tug'ilgan sanasini kiritamiz dasturlarni tanlaymiz lavozimi va shaxsiy telefon raqamini kiritganimizdan so'ng ruxsatlar bo'limida ushbu foydalanuvchiga berilayotgan ruxsatlarni belgilab chiqamiz shu tariqa respublika bo'yicha xodimlar biriktiriladi viloyat bo'yicha xodimlarni biriktirish uchun dastlabki jadvalga o'tib tijorat bankining nom ustiga bosamiz yangi ochilgan jadvalning jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsion raqami ustunidagi qo'shish tugmasini bosamiz so'ngra birinchi bo'limda tizim bo'yicha biriktirilgan xodimning ma'lumotlarini to'ldiramiz va modullar bo'yicha ruxsatlarni belgilab chiqamiz ikkinchi bo'limda hududiy filial xodimlari bo'limini tanlaymiz lavozimi bo'yicha xodimlar ma'lumotlarini kiritamiz filial rahbarining ishonchnoma sanasi va raqamini kiritamiz sms xabarnoma yuborish uchun shaxsiy telefon raqamini kiritamiz va ushbu xodim komissiya a'zosi bo'lsa oxiridagi belgini tanlaymiz agar komissiya a'zosi boshqa lavozimda ishlasa uchinchi bo'limda ushbu xodimning lavozimi va qolgan ma'lumotlarini to'ldiramiz shu tariqa barcha viloyatlar va tumanlar bo'yicha xodimlarni tizimga biriktirib chiqamiz e'tiboringiz uchun rahmat